чтобы меньше люди болели. Сколько умирает людей? Mana axlatxona, buni turganiga 4 kun, 5 kundan beri ustiga yana tashlandi. Hamma yo'q, musor bo'lib yotibdi. Buni biz etajda o'tiradiganlar xidlayapti. Hech kim ishi ham bo'lgan yo'q. Bizning mahalla qishloqdan battar bo'lib yotibdi. Qishloqning ko'chalari bizikidan chiroyli. Shaharda sentrida bo'lib turib, bu ko'chalarga kirgani mashinalar unamayapti. Kirmayman, chuqur mahallagami? O'g'nalgan yo'qda axlat qanday turgan bo'lsa bir oydan beri mana shunday turibdi. Kim kesdi mana ularni? Ularni kim kesganini bilmaymiz.